Endi Markaziy Osiyo davlatlari Rossiya bilan, masalan, ittifoqdosh, sherik davlatlar deyiladi. Nega endi boshqa, masalan, Hindistondan ular jalb qilib, o'rnini egallamoqchi degan Juda savol va ham bor. juda g'alati va juda shubhali ittifoqchilik bo'lyapti, g'alati ittifoqchilik. Sababi Yo, o'zi normal qoidalar bo'yicha bunday bo'lishi kerak emas. Endi qarang, mana ittifoqchilarga, ya'ni O'zbekistonga, Tojikistonga, Qirg'izistonga ham, ittifoqchilarga mana bunaqa talab. Siz kechagi qonun endi 1-yanvardan boshlab, mana tomoshabinlar bizni, shu jumladan Rossiyada ham tomosha qilayotganlar bor, shular ham bilishi kerak, ha. Ko'plari vaqtlari yo'q axborotlar izlashga. Rossiya qonun chiqardi 2026-yil 1-yanvardan boshlab, qaysiki o'zbek mehnat muhojiri agarda birorta bir kichkinagina hujjatida noaniqlik bo'lsa yoki birorta hujjati xato bo'ladigan bo'lsa, 3 yilgacha qamash. Bu qanday ittifoqchilik? Bu juda g'alati ittifoqchilik emasmi, ha? Bor yo'g'i kichkinagina bitta qonunchilikdagi kichkina xato uchun 3 yilga qamab yubormoqchi bo'lyapti. Ittifoqchi shunday bo'ladimi? Ittifoqchi, ha, o'zlari aytadiku, "Biz birga fashizmni yengdik", deydi, ha? "Mana bizning umumiy tariximiz bor", deydi. Ittifoqchilikka kelganda esa, mana bunaqangi yordamga kelganda esa, arzimagan bir kichkina xato uchun 3 yilga qamoqchi bo'lyapti. Keyin patent pulini nima uchun faqat o'zbek va tojik to'laydi? Mana kelayotgan hindlarga patent puli yo'q, ular imtihon topshirmaydi rus tilidan. Mana hozir Anvar aka aytyapti, hozir maqsad u emas deb. Denis Manturov, demak, kecha Hindistonda aytdiki, переработка sanoatimiz uchun, qayta ishlash sanoatimiz 800 mingta bizga Hindistondan odam kerak dedi. Servis uchun 1,5 millionta odam kerak dedi. 1,5 millionta. Hali deyapti, bu yoqda sanoatimiz bor va qurilish industriyasi bor. Umuman olganda aytdi, cheksiz dedi. Bu Manturovning gapi. Birinchi, первый вице-премьер Manturov cheksiz miqdorda hindistonliklarni qabul qilishga tayyormiz deb aytdi. Ha? Ikkinchi tomondan esa mana o'zbeklarga, tojiklarga hozirgiday kichkinagina bir xatoyingiz uchun 3 yilga qamaymiz deb qonun chiqarib o'tiribdi. Patentdan Mana sizga pul oladi. Ha, mana sizga ittifoqchilik. Bolalari maktabga kirmasin deydi. Maktabga kirmasin deydi, barakalla. Bu yerda Maqsad Markaziy Osiyoni, O'zbekistonni, Tojikistonni va balkim Qirg'izistonni ham mehnat bozoridan shu 4-5 yillik, demak, kelajakda, perspektivada mutlaqo siqib chiqarish. Bu yerda iqtisodiy manfaat bor. Sabab nima? Kamoliddin, sabab. O'zbeklar, tojiklar 700-800 dollar, eng kami 700-800 dollarga ishlayapti. Umuman olganda 1000 va plyus, ha? Hindlar 250-300 dollarga ishlaydi. Hindistonda 300 million aholi kuniga 2 dollar uchun ko'chaga chiqadi. Bu 60 dollar degan bir oyda. Ruslar beradigan 300 dollarni ular ko'zlariga surtib ishlaydi.